İqtisadda iqtisadın türləri var da. Kapitalizm iqtisadı var, sosializm iqtisadı var, İslam iqtisadı var. Əgər kapitalizmin nəməligini bilsək, sosializmin nəməligini bilsək, keyin İslamın farqını biləmiz. Bu məsələ şərhləşdirib şey vuradı adam. Tushunmaysizda? Yəni fanni bilməyən adamğa fan haqqında gəpiriş behuda olub qalar. Hazır başqa dildə gəpirsəm heç kim düşünməsə, gəpimi heç kim mağızğa yetməyidi. Oşun üçün fan iqtisad bolğandan kən iqtisadı biliş kerak. İqtisadda İslam işçi gücü bilan sarmoyani bir-biriga aralashtiradi. İslamın ən katta yutuğu şu. İşçi gücü bilan sarmoyador adam bir xil imtiyozga, bir xil narsaga ega bo'ladi. İkkalasi ishlaydi. Foydasi ham shunaqa, zarari ham shunaqa bo'ladi. Kapitalizmda sarmoyador hech qachon zarar ko'rmaydi. Pul tikkan odam, qo'lida puli bor odam zarar ko'rmaydi. Men deydi, 1000 dollar berdimmi? Menga farqi yo'q deydi. Shuni deydi, 1200 qilib berasan, foydanga sherikman, zarariydi, men bilmayman deydi. Qo'li foydasiga, zararidan foydalanadi. Ha, u riba bu. Kapitalizm eng katta zulm hisoblanadi. Hozirgi kunda yer yuzida bo'layotgan hamma zulmlarning tagida kapitalizm turadi. Nimaga pulli ozgina odam bir joyga yig'ib oladi buni orqasida? Meni pulim bor, aylantiraveraman, zarar ko'rmayman, foyda ko'raveraman. Zarar ko'rmay, siz ishchisiz, ishlab chiqaruvchisiz. Ba'zan foyda ko'rasiz, ba'zan zarar ko'rasiz. Zarar ko'rsangiz ham men foyda ko'ryapman, foyda ko'rsangiz ham men foyda ko'ryapman. Nima bo'ladi oxiri? Hamma pul menga o'tib ketadi. Bo'ldi, keyin butun hamma xalq qarzga kiradi. Menga qarz bo'lib yashaydi. Qarzga kirgan odam hamma narsasini sotadi keyin. Davlatlar yerini sotyapti. Katta-katta davlatlar urushga aylanib ketyapti. To'ntarish davlat to'ntarishlari bo'lyapti. Qarz orqasidan. Buni o'rgatishyapti-da. Bu noto'g'ri bu. Uchinchi struktura sotsializm strukturasi. Unda sarmoya hech kimning qo'lida bo'lmaydi. Davlat qo'lida bo'ladi faqat. Davlatchilik degan tushuncha bor, hamma narsani davlat qilib beradi. Bizda o'sha eski tushuncha qolib ketgan. Hozir SSRni ko'rgan ko'p odamlarda davlat qilib beradi, davlatchilik degan narsa hayolda qolib ketgan. Shuning uchun ko'chani asfal qilishni ham davlat qilib berib o'tiraveramiz-da biz. Arig'i ham davlat tozalab beradi, uni ham falon qilib beradi, davlat davlat bizmiz o'zi asli. Bizmiz, hammamiz. Siz pul topsangiz, men pul topsam, pulni o'rtaga tashab turib uyimni oldini asfalt qilishim kerakman. Faqat davlat nima qilish kerak? Qonun asosida meni himoya qilish kerak. Pul topishimga yo'l ochib berish kerak. Sotsializm ham yaxshi emas. Sotsializm anaqani ishlab chiqarishni o'ldiradi. Iqtidorlarning hammasini qobiliyatini sindiradi. Chunki ishlab chiqara olmaysizlar. Siz yangi bir ish qilaman desangiz nima deydi? Yo'l qo'ymaydi. Sen qilishga haqqing yo'q. Choy qovchi deydi. Bu spekulyatsiya deydi. Boshqa narsa hamma narsa deydi. Uyini tintib teri oshlaydiganlarni olib borib qamagan o'sha paytlari. Kamzul tikkan, mahsi tikkan odamlarni orqasidan quvib yurgan. Yashirin qora bozorlar bo'lgan, lekin qildirmagan. Nimaga? Pulli sarmoyani davlat ushlab olgan quli. Qolgan hammaga nima beradi? Oylik beradi, bo'ldi. Siz foyda qilasizmi, yo'qmi? Sizning ishingizdan jamiyatga foyda bormi, yo'qmi? Uni qizig'i yo'q. Ishlasangiz bo'ldi. Men 3-4 marta aytib berdim shuni, anekdoti bor. Kremlda oldida ikkitasi ish qilayotganimish, bittasi yerni qazib ketyapti, ikkinchisi o'shani ko'mib ketyapti. Bittasi kelib so'rabdi, nima qilyapsizlar sizlar? Sen qaziyapsan, ko'mayapsan desa, biz o'zi 3 kishimiz, archa 2 kishimiz kerak bugun. Archani ushlab turadigan ishga kelmagan degan. Biz keldik, ishimizni qilamiz, oyligimizni olamiz, bo'ldi. Bizga farq yo'q, qazib ko'mish bizning ishimiz. Sotsializm shu. Kapitalizm haligi. İslomda iqtisod tushunchasi o'ziga xos ilohiy ta'limot bilan o'rtaga qo'yilgan. İslomda zarar tikkan pulingiz miqdorida bo'yningizga yuklanadi. Zararni siz kelisha olmaysiz, 50 yillik zarar deya olmaysiz. Foydani kelisha olasiz. Ikkalamiz ishlayapmiz. Bir ishni ishlab chiqarish qilyapmiz, tijorat qilyapmiz, kelisha olamiz. Foyda nima? Foydani kelisha olamiz. 50 6 50 63 ga 40 90 ga 10 kelisha olamiz. Lekin zarar nima bo'ladi desa, zarar men qancha tikkan bo'lsam, o'sha miqdorda, o'sha foizda zararga kiraman. Siz masalan 50 ming tikdingiz, men 50 ming tikdim. 100 ming bilan ish boshladik. Zarar 50 50. Zararni kelisha o'tirmaymiz, shariat qo'yib qo'ygan uni. Siz 90 ming tikdingiz, men 10 ming tikdim. Ish boshladik.
siz 90% zararga kirasiz, 10% men zararga kiraman. Foydani ham shunga ko'ra keyin belgilab olsak bo'laveradi. Kelishib o'zimiz. Masalan, siz 1 tiyin pul tikkaningiz yo'q. Men 100% men pul tikdim. Nima bo'ladi? Muzoraba bo'ladi. Siz 1 tiyin pulga kuymaysiz. Muzoraba bo'ladi. Siz 1 tiyin pulga kuymaysiz, pulga men kuyaman. Siz vaqtingizga o'zingizni xizmatingiz, mehnatingizga kuyasiz. Nimaga pul tikmagansiz? Pul tikmagan odam zararga tiqilsa zulm bo'ladi. Bu ilohiy ta'limotni qarang, go'zalligini. Bu qoidani bilganingizdan keyin men sizga 1 million pul berib, bir oyda 1 million 200 ming qilib berasiz deganim bilan sizga choynakni sotyapman. Naqdga 1 million. Bir yildan keyin yoki bir oyda keyin pulini bersangiz 1 million 200 ming deganimni farqini unda tushunasiz. Chunki bunda savdo bor. Narginda faqat foydaga o'tirish bor xolos. Tushunyapsizmi? Endi mana bir oy ichida mana u narsadan men foyda ham ko'rishim mumkin. Buni narxi oshib ketishi mumkin. To'g'rimi? Buni narxi oshib ketishi mumkin, tushib ketishi mumkin. Demak, men bunga ishqiboz bo'laman endi, chunki bu ishlab chiqarish bu. Jamiyatga foydasi bormi? Foydasi bor. Hammani ishchi kuchi bilan ta'minlaysiz. Jamiyat aktivlashadi. O'shaning uchun buni islomiy iqtisod deyiladi. Hozirgi kunda eng katta sun'iy qoralash kampaniyasi islomga nisbatan islomiy iqtisoddan qo'rqqani uchun. Kapitalizmni cho'kishligi islom iqtisodi maydonga chiqishi bilan bo'ladi. Qolgan tomonlarimiz zo'r. Oila masalasi, axloq masalasi, islom musulmonlarni o'zini tutish tarzi boshqa joydan ancha ustunmiz. Lekin iqtisodda orqada qolib ketib qoldik. Agar iqtisod o'zimizni strukturani yo'lga qo'ysak, kreditlardan, bunaqangi ribo, kapitalizm manyovrlaridan qutulsak, marra bizniki. Hamma iqtisod bizni qo'lga o'tadi. Chunki bizda katta ehtimol ham bor-da, yutuqni katta ehtimollari bor. Masalan deylik, kapitalizmda sizga 1 million bersa, 20% ustiga qo'ysa qancha bo'ladi? Bir yilda yoki bir oyda 1 million 200 minggina olasiz bo'ldi. 200 ming aniq. Undan balanti yo'q. To'g'rimi? Lekin siz bilan men foydaga sherik bo'lsam-chi? 1 million tikdingiz, 1 million tikdik. 10 million foyda ko'rsak, nima bo'ladi? 5 milliondan foyda olamiz. 100 million foyda ko'rsak-chi? 50 milliondan foyda olamiz. Islomda qiziqtirish bor. Aktivlashtirish bor. Iqtisoddagi eng oltin qoida pulni aktiv bo'lishligi. Pul muzladi, uxlaydi. O'shaning uchun davlatlar kapitalizmni ko'rsangiz, mabodo sanksiya qilmoqchi bo'lsa, pulni muzlatadi birinchi o'rinda. Ishlata olmaydigan qilib qo'yadi. Bu iqtisodni cho'ktiradi. Islom buni shunaqa qilib qo'ygan. Zakot. Zakot nima qilib qo'ygan? Qo'lingizda pul bor. 100 million pulingiz bor. Ushlab o'tursangiz, har yili zakot berish kerak bunga. Bergan sari nima bo'ladi? Kamayib ketadi. Nima qilasiz keyin? Darrov aktivlashtirasiz. Hech yo'q o'zini o'zi qoplab tursin deysiz. Darrov aylantirasiz. Aylantirganingizdan keyin jamiyat hammasi aktiv pulga ega bo'ladi. Muzlagan pul qolmaydi umuman. Islom iqtisodi shunaqa. Islom banklari qanday ishlaydi? Islom banklaridan masalan musulmonlarning katta boylari pullari turadi. Shular qanday oborot qiladi? Qanday foyda oladi undan? O'sha islomning iqtisod turlari bor. O'tda bankda pul turmaydi. Masalan, siz boysiz. Ya masalan, siz boysiz. Bank aytadiki, sizda qancha pul bor? Masalan, 100 million pul bor. Bu kishi ish bilan ishi bor bu kishini, qobiliyati bor, zavodi bor, zavod qurmoqchi, biznes ideyasi bor. Bu kishiga aytadi, mana bu kishida 100 million pul bor deydi. Siz ishingizga deydi, sherik bo'lamiz. Islomiy shartnoma tuziladi. Muzoraba bo'ladimi, murobaha bo'ladimi, mushoraka nomlari bor o'zini. Foydaga sheriklik, sherikchilik asosida, muzoraba asosida shartnomani tuzadi, o'shani bank nazoratini qiladi. Bankda bitta muftiysi bo'ladi o'zini. O'sha asosda bo'ladi. Doim bankda pul turmaydi. Voylarni ro'yxati turadi. Puli bor, aytadiki, ish chiqib qolsa ayting. Masalan, hozir ham bor-ku, odamlarga kirib aytishadi. Manda deydi, pul muzlab qoldi, sizda ish bo'lsa ayting, pul tikaylik deydi. O'shani bank qiladi. Odamlar bu yerda kim bilan kelishadi bank?
bu iş işte business plan bilen keyin adam bilen kelişerdi mi ya bunun egesi bilen foydaki kelişerdi mi İslam Banki? İkkalasini kelishtiradi. İslam Banki ortada hizmet hakkı oladı bu. Ha, hizmet hakkı. Qanday foyda ko'radi? Ha, shunaqa. Yallarni pulni talab qildi. Lekin ikkisini ortada kontrolyorlik qilib turadi. Qiladi, o'shani nazoratini qiladi. Ortada yozuvchisi bor, yugur-yuguri bor, hammasiga o'sha harakat qiladi. Guvohlikda turadi ikkisini qilib turgan ishi, boshqasi foyda zarari. Shunaqa. İslami banklar bo'yicha mutaxassis bo'lgan ulamolarga suiqasd uyushtirishadi hozirgacha. Bu banklar o'rtaga chiqsa, arqalar bankisini da protsentchilar. Bu anu 2008'da bütün dünya iqtisodiy inqiroz bo'ldi-yu, biror dona islomiy bank inqirozdan zarar ko'rgani yo'q. Biror dona. Chunki ular riba ustiga qurilmaganda hali sug'urta bor-ku, ularning ustiga qurilmagan islom banklari. İnqiroz sug'urta orqasidan bo'ldi-da. Bir yil Rossiyami, Arabiston pul beribdi-ku. Pul berse faiz gerekmiydi o zaman desen. Bir de Arabistan'da ben de Müslüman devlette faiz almıyordum ki. Rasyalle onu aklına sığdırabilmeyen miydi? Ne için faizsiz size bize de pul beri yatırırsınlar derdi. Şu kurana git gelme dedi. Yardım da pul beri gelmedi de. Faydalanmak ne? Korkunca ne? Bizim kaç yaşından buldu deseyi aklına sığdırabilmeyen miydi? Ama şu muzarabada mesela yine fayda klasik mesela bir tamam pul geldi, ikinci tamam iş bulunur. Üç nedir doğru mu? Mesela ne de tavar giyende mesela satılardı, başlıklardı. Bir fayda mesela gelişirken kaldı mesela 50 geldi, 60 akıl. Şunun bölünür doğru mu? O zaman iş bulan, iş bulan da son öyle giyene kulak olmadan yok al kaladı uzun yıldızı. Onun için hiç bir şey değil. Hiç yani mesela ben pul dedikte bir an iş ederdi doğru mu? Bu adam mesela ben bir yıldan ki özümüz yok alıp kaldı yani kulağım yok alıp kaldı. Ben bu enerjiye. Başka mesele yendi bu. Kaç biter dedin? Hadi muzaraba hakkında soru verirsin tam ki alıp gelip başka da ne soru verirsin? Yok artık muzaraba bu anda. Bu muzaraba alakası yok. Aferizm bu. Hoca aferizm. Yok ki bir pul uçup kalkan o adam. Başka ne soru? Bu başka mesele dedi. Başlangıcı şimdi başlanadı. Ya muzaraba şeriatta caiz. Yolgan şeriatta nacaiz. Hıyanat nacaiz. Eğer şeriatke kure, iktisatke amel kılınsa, yeryüzüde kembeğal adam kalışı mümkünmez. Yeryüzüdeki boyluğunu taksimatı, adalet bulan taksim kılınsa, yeryüzüde kembeğal kalışı mümkünmez. Milyarderlerin ruhatı var. 80 milyarderli pulunu alıp çıkıp bütün dünyaya sarplarsa, hemimizge, o tuğruyen bala çakamız geçe. Hemen zekatka kadar bu kalemiz. 80 adam kolda tuttu şu kul. Neman asası da kapitalizm asası da. Uyalgan, hıyanet, yakın adamın okulatıp gidiş, bu işi İslam'ı asıl maksadından uzaklaşken adamların işi. Oğrun mu ki oğurluk kıladı, bilesin mi? Kadarge imanı bu megan üçün. Rızk Allah'tan degenlerse ki imanı yok oğrunu. Ben olamam da böyleydi. Rızk Allah'tan. Demek ki itikatta, imanda, yetide farzdan bittesi kadarının yakşılığı, yamallığı Allah'tan deyip iman keltirişimiz gerek. Farz da bu. Çünkü uşa haramge şüphe olmasılık için. Bravo hakkını uğurlamasılık için. Uğru uğurlayarken de imanı yok da kadarge. Hadır şunu ovalışım gerek, miniki özleştirişim gerek. Sanki nasip kısa buladı bu. Köpünce nasip kumaydı. Apandı bir joydan eşek o'g'irlab kelayotgan ekan. Yo'lda shunda bir joyga kirib chiqibdi. Chiqsa eşekni o'g'irlab ketdi unikini ham. Yo'lda bir so'ragan ekan, "Apandi, eşekni oluvdingiz bozordan. Sotib oldingiz, sen sotib oldim. Qancha ketdi?" desa, "O'zining narxiga" degan ekan. Qani o'zining narxiga sotadi, iloji yo'q. Shu o'zingizdan hayotingizdan yaxshilab o'zingizga e'tibor bering. Kimdandir o'zingiz ko'ningizni nohaqdan nimadir olib qo'ygan bo'lsangiz, kimdir sizdan nohaqdan olib ketadi. Shunaqa bo'lgan. Yaxshi, faqat uni tahlil qilish kerak. Nimaga meni bunaqa qilib ketishdi deydi ko'pchilik. O'zimizda ham bo'ladi. O'zimizda ham xato bor. O'zini shuning bo'lib qolganini shukr qilishi kerak bu. Balki u o'sha kafforatdir. Qilib ketamiz unda. Bir aybi uchun bo'lib turdi deydi. Balki.
Boynundayı ya eğip keder mi şu ürünler ketip kollandı? Belki. Şimdi onu bilmeyiz misin? Uyağda kısap kitapta koyarız da. Yok, indir ilmi tarafta ister davulada soruyorsunuz. Ketse gerek. Şu Allah da şunu cahaya koyup koyduk. Bir anda köp bulanmış gerek de şunu sorattım. Ya bazı narsalar var. Kadarga cevapgarlığı var. Kadarga cevapgarlığı mas, cevap vermesliği var da. O'g'irlik qilgan odam ham o'g'irligiga javobgar bo'ladi. Ham o'sha Alloh bergan rizqini yeydi. O'shaning hazrati Ali radhiyallohu anhu ni hodisalari bor. Otlarini bir kishiga berib ushlab turdi, masjidga kirib namoz o'qib chiqsalar, otni yuganini o'g'irlab ketgan bo'ladi. Keyin uni qambar degan xizmatkorlari bo'lgan. O'shanga 2 tanga pulni berib, bor bozordan yugan olib kel deydilar. Borib o'sha yuganni o'zini sotib olib keladi. O'shanda aytganlar da shu rizqiydi shuni, shu ikki tangani shunga berib o'xshi edim o'ziga. Shuni harom qilib oldi, javobgar bo'ldi endi. Rizqini kutsa olardi shuni, halol bilan olardi, rozi bo'lib. Kim boshqa odamni aybdor bo'lib qolishligini xohlamagan sahobalar. Bir rivoyat bor, Hazrati Umarni sallalarini bir kishi o'g'irlab qochadi. Orqasidan yugurib, "To'xta, qabul qildim" deb qo'y. "Senga shu salla" deb yugurganlar orqasidan. O'g'irlab ketsa javobgar bo'ladi, qiyomatda javob beradi. O'zi bersa rizq u. Ana shunga iymon kerak bo'ladi. Qadarga bo'lgan iymon birinchi o'rinda turishi kerak. Shuning uchun ana falsafada gap bor. Pul hamma narsani qiladi degan odam pul uchun hamma narsani qiladi. U xavfli odam. Qadar Allohning iymoni, Alloh aytgan narsa bo'ladi degan odam Allohning roziligiga yuradi, o'shani qiladi. Hamma narsani qilib yormaydi. O'sha tomonga qarash kerak. Qo'limizda ishchilarga zakot bersa, durustmi, durus emasmi? Bo'ladi. Faqat uni oyligini hisobdan bermaysiz. Oyligini alohida oladi. Oyligini alohida. Zakot alohida bersa bo'ladi. Qo'lingizda ishlaganga bersa bo'laveradi, lekin sizni qaramog'ingizda turgan, siz uni boqishga majbur bo'lgan odamlarga berib bo'lmaydi. Masalan, er xotiniga bera olmaydi. Ota o'g'liga bera olmaydi. O'g'il otasiga, onasiga bera olmaydi. Chunki ularni shundoq ham qarash kerak-da. Bu yerda qaynota kirmaydi axir. Yo'q. U taraf. Yo'q, kirmaydi. Ayolning tarafi. Yo'q. Lekin ayol eriga zakot bersa bo'ladi. Ayol. Chunki ayol erni boqishga majbur emas-da. Ayol boy bo'lishi mumkin. Qo'lda puli bo'lishi mumkin. Bizda ko'pchilik tasavvur qilmaydi. Aslida ayolning o'zining mulki bor, bo'lish kerak. Mana nikohda alohida ta'kidlanadi, mahrni belgilanadi. Mahrni oladi, u pulni ishlatishga haq majbur emas qiz. Pulni oladi, bosib qo'yadi, bo'ldi. Yoki tijoratga aylantirib qo'yadi. Xotini bersa bo'larmi, erini deydi, xat aytadi. Ha, o'sha beradi. Bemalol olaverasiz. Hamma pullarni qadrini berib, zakot olib qo'yadi. Makra. Xiyla bo'lmasligini aytganlar payg'ambar alayhissalom. Zakot beradigan paytda jamni taqsimlamanglar, taqsimni jamlamanglar deganlar. Mana shu xiylani oldini olish. Masalan deylik, sizni 40 ta qo'yingiz bor. 40 ta qo'yingiz bor. Zakot beradigan kun yaqinlashganda 20 tasini o'g'lingizga berib qo'ydingiz. Nima bo'ladi? 20 ta sizniki, 20 ta o'g'lingizniki. Zakot bermaydi ikkalasi ham. Ikkalasini qo'shsa nima bo'ladi? 40 bo'ladi, zakot beradi. Lekin sizni o'zingizni 30 ta qo'yingiz bor, o'g'lingizni 10 ta qo'yi bor. Zakot beradigan kuni ikkalasini qo'shmaysiz. O'g'lingiz o'zi alohida hisoblaydi, siz o'zingiz alohida hisoblaysiz. U islomiy iqtisod ilohiy ta'limotda odam o'ylashi mumkin, tasavvur qilishi mumkin hamma aylanib o'tadigan eshigini yopgan. Islomda aylanib qochib ketadigan eshigi yo'q. Boshqa strukturani hammasini aylanib o'tishi mumkin. Hammasini. Hozir banklarni buzib kirib pulni o'g'irlab ketishyapti. Bittasi zonada o'tirib, jurnalist anaqa qilyapti, intervyu. Nima qilgansiz desa, shu banklarni aylanib 29 million dollar banklardan shot yechib olganman desa, jurnalist, kompyuter bilasizmi deydi. Yo'q, aytmadi, yo'q, bilmayman deyapti u ham. Qizi kompyuterni o'g'irlagan hammasida. Nasıl bir bala? Normal misal için, abonat yüzden misal için 100 bin dolar bala yani. 100 bin dolardan belirler mi ya faydadan belirler mi? Hemen puldan belirler. O puldan belirler. 100 bin faydadan mı? Yok.
Mesela ben muamma 80 bin dolar cevap geldi. Ekirli satışı 100 bin borçluktu mesela. 100 binden böyle. 100 binden böyle. Yani 20'den vermeydi. 80 binden böyle. Ozakta olmadan. Karaslar. Ozu pul kanaka. Mesela her yılı bir Mart'ta en kemede. Ozu adatta her ayda, her 3 ayda, her kvartalda pulu hesaplaydı adam. Kanca pulum var dedi. İslam'da kemede bir yılda bir Mart'ta hesaplaşı iskereyi. Bir yılda bir Mart'ta. Ötken ayında kanca pul iz vardı, şünce. Zakat verdiyiz, bu oldu. Aylandı, ketti, ortada 1 milyon buldu, arada 500 bin göçüştü, arada 700 bin buldu. Keyin zakat veredigen, yıl aylanıp keygen de 100 bin bu kaldı. Ne kadar 100 binden zakat veresin. Ortadaki usup düşüş, itibarga alınmaydı. Kolizdeki pulu kısapla varış için gerek o. Zakat, birinci anakalardan. İkincisi, o pul aylanış gerek cemiyetke. Mesela Peygamber Aleyhisselam'ın hadisleri var. Üçte nasıya kasam içemem de gelirler. Bittesi, zakat bilen pul kemeymeydi de gelirler. Bunun kasam içi beyt gelirler. O zaman adatta kemey ediyor. Doğru mu? Ne mi? Yok, iktisadi arifmetikası yan var bunu. İktisatta bana şu kapitalizmden, sosyalizmden üstünlüğünü korsatadı İslam. Kanaka kemeymeydi dese, İslam bütün başlı iktisadi strukturanı bitti şahs deyip görüldü. Hem beni. Fakat bitti adamdan ibaret mez İslam. Bu kişiye ben hesaplanamam. Bu kişiye. Aleykümselam. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ayette وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ degen. Malinlerini, özilerini malinlerini, arayınlarını batıl yol bile yemeyinler degen. Bu kişinin malı niye? Benim malım diyepti. Benim malım da bu kişinin malı diyepti. Onu yemeyler diyeyim de. Zakat diyeyim şu. Mesela ben de 40. Zakat ki 1000 birişim kere. Doğru mu? Aldım bu kişiye verdim. Bu kişi de 39 idi. Ne mi oldu? Zakat 40 oldu. Bitti boy, iki de boy gaylandı. Şimdi bu kişi verirdi bu kişiye. Bu kişiye birse, bu kişiye 39 idi, 40 oldu. Üç de boy oldu. Zakatta pul kemeymeydi bana şu. Cemiyette berber boy kıladı kim midir? Hiç yok bu kişinin ihtiyacı kondurladı. Kiyin sizi ki. Meşnaka kılıp her yılda zakat kere uğradı, bire uğrasız, kere uğradı, bire. Boylar kembegalge bireydi. Ahri kembegalı kıdırı biraz. Hadisler var. Kembegal kıdırı barım, zakat biremen de siz, uniyem kulda zakat kulda pul turgen burada. Miniyem pulu malı diken adam yok değil. Bugün bu. Bu utopiye gitmez. Umar İbni Abdülaziz diken halife bugün, şunu davrıda, İktisadi meselede cüde katta tökünçiliği bu pitken. Adamlarını bazarlarına alakada kop koyup carçilendi. Onlarına büyürken carçakaladı. Kimli üyü yok kesin. Halifanın namıdan uyku veremez. Baytulmandan. Kimli üylen almayı yaptı kesin. Üylentiremez. Kim okumak için pülü yok kesin. Zakat veremez ve aladığın adam olmayan. Zakat aladığın adamlarına eşiğini tekide humlarda tırlanan sokmuşken. Kerek adam alsın, kereymez adam zakat verip geçsin şut gelip. Tulip gitgeli giden şaharı içi de, devletin içi de zakat verirgen adam kalmayan. Şimdi hadiste Peygamber aleyhisselam Muaz bin Cebel'e aitgeller, Yemen'e ketiyetken de zakat meselesi de boylardan alıp kembegallerine veresen de geller. Bu ne de gene? O şu şaharı özü de kosun de gene zakat. Taşkarı şaharı çıkarıp o miydi? Hala aitti mi İslam? Talimat, ilahi talimat. Aylanı ütü bu miydi? Bazılar ne deydi? İslam deydi, Araplar baskınçiliği, basu agen, burta asayan deydi. Basu agen bu ise bizim mülkümüzü kervallaya alıp ap geçiş gerekirdi. Baskınçilik şuna kabul edildi. Rusya bizi basu agen, Nikolay bizi basu agen. Rus ateistleri bizi basu agen. Baskındayken birin çıkıgen işini mi? Temir yol kurgen. Tillalarımız olsun, kollarımız hemen asın taşıgen, pahtalarımız taşıgen. Partiye altınları diyen kitap var. Her daim şunu esletemem. Bu ninli kitabı. Bu niçmiş ne kadar gen adamın kitabı. Uşanda yazgen. Kanaka kalıp Orta Asya'dan pul taşırgen. Baskınçılık ona kabul edildi. İslam'da baskınçılık yok. Kegende fatih var. Fatih degeni közü açıp bu iş. Sen insansın. Bana bu diktatörü boysunuz ki mecburmezsen. Senin mülkün özünün mülkün. Palancı sana pul verip üstüge riba alışke hakkı yok. Palancıya mecbur boysunuşke hakkı, mecburmezsen sen. Sana hurt doğurgen sen.
deb ko'zingizni ochib qo'yadi. Keyin zakotni boydan olib, shuni kambag'allar o'ziga beriladi. Eng afzali eng yaqiniga bersa, akasiga bersa, ukasiga bersa, qaramog'ida emas, qarindoshi. Keyin qo'ni-qo'shnidan boshlaydi. Keyin amma xolalardan boshlaydi. Yaqinlardan boshlab butun boshli shaharni boy qilinadi. Tashqariga olib chiqib ketib bo'lmaydi. Qoidani qarang. Chunki Rasulullohning har bitta gaplari ilohiyda. Boylaridan olib kambag'allariga, kambag'allariga, kambag'allarga emas, o'sha shaharni kambag'allariga berasan deganlar. Keyin Umar ibn Abdulaziz davrida pul ko'payib ketgan, shaharda oladigan odam qolmagan, keyin ulamolarni chaqirgan xalifa. Pul ko'payib ketyapti, kambag'al yo'q bizda, nima qilamiz deganda, keyin fatvo chiqarishgan. Xos fatvo zaruriy vaziyatlarda bu pullarni Afrikadagi musulmonlarni rivojlantirish uchun sarflaymiz deyishgan. Keyin pulni tashqariga boshqa shaharga sarflashgan. Iroq boy bo'lib ketib, Shom, Damashq boy bo'lib ketib, Afrikaga musulmonlarni rivojlantirishga sarflangan keyin. Islom iqtisodi bu. Domlaning masalan zakot nisob chiqadi masalan. 1000 dollar nisobi chiqdi. Shuni birinda hisobda 1000 dollar chiqib zakot berishim kerak dedidan, birdan da berish kerakmi yoki shuni her ayda mesela bo'lib berish imkoniyati bormi? U ixtiyori, lekin tezroq bergani afzal, chunki kambag'al bo'lib qolish ehtimoli bor, umr yetmay qolish ehtimoli bor va zarurat joylariga u zarurat tezda kerak bo'ladi. Ulamolar o'rtasida bitta odamga bergan afzalmi, taqsimlab bergan afzalmi degan masalada biroz bahs bor. Lekin umumiy xulosa shuki, jamiyatga qaysinisi foydaliroq. O'shani ko'zga olib, nazarga olib, o'shani qilish kerak. Masalan, bitta odamga 10 ming dollar zakot bersangiz, u bitta mashina oladi. To'g'rimi? Uni bitta ishi amalga oshadi, bitadi va shu orqali rizq topadi, butun boshli oilani tortadi. Endi 10 ming dollarni 20 kishiga 500 dollardan bo'lib bersangiz, u hech narsa qila olmaydi 20 ta odam. Bitta ishga yaramaydi ular. Hatto o'shunaqa o'rinlarda foydaliroq ishga jalb qilish kerak. Keyin zakotni yana bitta anaqasi islomni 5ta ruknidan bittasi hisoblanadi, to'g'rimi? Davlat buni nazorat qilgan ilgari. Zakotchi bo'lgan, zakot idoralari bo'lgan, boylarni ro'yxatga olingan, kambag'allar ro'yxatga olingan, talabalar ro'yxatga olingan, bo'ydoqlar ro'yxatga olingan, hammasi ro'yxatda turgan. Hozir bizda kam ta'minlanganlar ro'yxatda turadi-yu. U paytda hamma ro'yxatda turgan. O'sha ro'yxat bilan talaba yetishtirgan. Masalan, men deylik tibbiyotga qobiliyatim bor, o'qishim kerak, to'g'rimi? Men o'qishim kerakmi, kontrakt to'lashim kerakmi? Bu ham bitta tashvish-ku. Ota-onam kontrakt to'la olmayapti. Nima qilishim kerak? Kunduzi o'qishim kerak, kechqurun men xabarga borib, gastinstada yoki restoranda nima qilishim kerak? Ofitsiant bo'lishim kerak. Uni pulini topaman, borib kunduzi uxlayman. Qanaqada? Institutda. Dars kallaga kirmaydi. Bu askiya qilib yozishyapti. Ehtiyot bo'linglar, kasal bo'lmanglar. Bu yil tibbiyotda anaqalar yangi kadrlar bitiryapti, deyapti. Hech narsa o'qimagan, o'sha kontraktga o'qigan. Super kontraktdagini bitiryapti ekan bu yil. Ehtiyot bo'laverasiz endi. Deyapti. Ikkita uchta yo'q qo'yasizmi, to'g'ri? Oğullarını katta burada öğrenmek istiyorlar. Onu hem zekat verilirdi mi ya? Onu hem vaziyette karar verdi. Demek ki ben eğer tıbbiyatken mutahassıs buladırken olsam, devlet beni 5 yıl okuyamam mı? 5 yıllık kontraktım, kitaplarım, bordi geldi, yemek içme, kime, joy bilen tamirler, hemen okutucularım, hemen senin pulunu tamirleydi. Şimdi bundan mutahassıs çıkarttı. Qarang, davlatga, jamiyatga uni moddiy tomonini ta'minlaysan zakot orqali deydi boylarga. Ana u mutaxassisga aytadiki, inson Allohdan qo'rq deyiladi. Sen endi kallangni boshqa yerga aylantirmaganda tibbiyotni o'qi. Chunki butun jamiyat yurak operatsiyasi uchun senga muhtoj deydi. U ham Allohdan qo'rqib o'qiydi keyin. U Ibn Sinolar, u Imom Buxoriylar, u Xorazmiylar bekorga chiqmagan. Islom iqtisodi to'g'ri yo'lga qo'yilgandan keyin chiqqan. Bizda zakotni juda ham sodda tushunib qolinganda 40 mingdan 1000 so'm berdim bo'ldi zakot. Yo'q. Zakot orqali siz butun jamiyatni aktivlashtirasiz. Jamiyat, jamiyat.
eng aktiv, ya'ni yoshidan boshlab eng kattasigacha, boydan boshlab kambag'algacha, podshohdan boshlab eng oddiy ishchigacha aktiv bo'ladi. Uyga zakot beriladimi desa, uyga agar tijoriy maqsad bilan qurilgan, sotmoqchi bo'lgan obrotdagi bo'lsa beriladi. Lekin olib qo'ydingiz, qora kunga dedingiz, o'g'lingizga dedingiz, hech kim yashamayapti lekin. Zakot beradimi desa, yo'q, undan zakot bermaysiz. Lekin siz o'zingiz zakot olamaysiz. Nisobda ikki xil turi bor-da, bittasi muzlagan pul bor, u muzlagan pul, aktiv emas. Bittasi aylanib turgan pul. Aylanib turgan puldan nisob miqdori yetgan bo'lsa zakot berasiz. Aylanmaydigan puldan nisobga yetgan bo'lsa zakot bermaysiz undan. Faqat zakot ola olmaysiz. Boy hisoblanasiz, lekin zakot bermaysiz. Aylanmay turgan bo'lsa zakot nisob yetsa ham zakot chiqarmaydi undan. Aylanma degani ko'chmas mulk, shunga o'xshagan narsalar. Lekin pulingiz bor, tillangiz bor, ular aylanmasa ham o'zi aylanayotgan pul hisoblanadi. Undan zakot beriladi. Ularni o'sish qobiliyati bor. O'sish qobiliyati bor pul tursa zakot beriladi. Uyni berib qo'yamaysizki. Buni tillani nisobi bor o'zi. Sağlıdan mesela bu zakat şu bir adam var tuyak palyatır kiladıgın pul var kimden kança alışıyız var kimge kança bir işiyiz var alışı plus klasız bir işi minus klasız. Kelishim umidi bo'lgan pullarni hammasidan zakot beriladi. Qaysi pulga zakot berilmaydi? Kelishiga umid yo'q. Bir odam pulni olgan, singan, bir tiyin puli yo'q, siz aytgan singan yo'qolib qolgan. Uni hisoblamasangiz ham bo'laveradi. Masalan, molga pul chiqarganmiz. Molga kirib ketdi oborot puli. Zakot berish kerak, shuni qarzdan olib, qarzdan bera olsa bo'ladi. Zakot berish muddati kelgan paytida qarz olib bo'lsa ham beriladi. Pulim yok, kaçak olge pul tüsü beremen değil miydi? Müddet geldi mi? Hiç yok, uşa alışıyız mümkün bugün adamge bağırıp durup zakatı miktarını alıp olsa beresi. Yok ki karz alıp olsa hem zakatı bir varası. Roza Payet'te berlerdi. Zide köpince ben, başka bir adam şimdi olsa gerekten. Roza Payet'te berse sağlık ette falan da bakalım. Oza aslı ona kamaz. Roza'da, Roza Ramazan'ın kadri baland. Ramazonda qilingan ibodat boshqa kundagi ibodatdan ustun turadi, lekin zakotda farz bo'lgan zakoti berish kerak. Ramazonni kutish farzni kechiktirish hisoblanadi. Masalan, deylik Ramazondan oldim, Muharram oyida boy bo'ldingiz. Endi Ramazonda beraman desiz, o'rtada necha oy farzni kechiktirish kerak bo'lib qoladi. Keyin deylik, xudo ko'rsatmasin, bankrotga uchrab qoldi deylik. Pul yo'q bo'lib ketdi. Zimmasida nima bo'lib qoladi? Qarz bo'lib qoladi. O'shaning uchun bu keyin yana bitta anaqasi faqat kambag'allar Ramazonda muhtoj bo'lmaydi pulga. Abarotdagi pul Ramazondan boshqa oyda ham kambag'allarga kerak. O'shaning uchun qodir bo'lgan zakoti berish kerak. O'zingiz aytdingizki, masalan bir 100 ming dollaring bo'lsa, shuni 2,5 ming berish kerak, to'g'rimi? Shuni ziyodroq qilib bersam bo'laveradi. Bo'laveradi. U ham ziyodroq. Yo'q, 2,5 ming bu belgilangan miqdor. Buni bermasangiz gunohkor bo'lasiz. Lekin shuni o'ziga kifoyalanma deydi. Ba'zilar 5% qilib qo'ygan, 2,5 emas. Ba'zilar 10% qilib qo'ygan. Ba'zilar 3% qilib qo'ygan. Bu ham bo'laveradi. Undan tashqari masalan, hozirsiz qodir emassiz. Qo'lingizga pul tushdi-yu, lekin 1 yil aylanmadi. Siz kelajakdagi 1 yil, 2 yilligini ham berib qo'ysangiz bo'ladi zakotini. Qo'lingizga pul tushgan paytda o'sha miqdori ayirib tashab, ko'p bo'lsa ko'p, kam bo'lsa sizning foydangizga kelajakka ham bersa bo'ladi. Chunki bir yili qiyinchilik bo'lgan paytida payg'ambar alayhisalom Abbos radhiyallohu anhuga aytganlar amakilariga. Siz oldindan bering deganlar, 2 yilligimi shunaqa zakotini olganlar. Mol bilan zakot chiqarsa bo'ladimi masalan? Sotib olgan molingizdan masalan, buni olgan pulingizdan berasizmi hisoblab, yo sotib olgan pulingizdan berasizmi? Hozirgi kunda bozor narxidan bergan afzal. Bu to'g'risida ulamolar o'rtasida ixtilof bor. Ba'zisi uni asl narxi sibistoymisi deydi, kelib tushgani deydi. Ba'zisi yo'q, sotyapsiz-ku deydi. O'rtasida anaqa bor. Siz vaziyatga qarab ko'proq berish tarafini olaverish kerak. Sotayotgan narxingizda bersangiz afzal.
Çünkü kança kub birilse, o şey bergeniyiz sizde ki. Sizde hesabıyızı kalın. Kiyin mallı özüden birse boladı mı, kıymetini birseyen boladı mı degen savan. Bizde Hanefilerde kıymetini birse boladı. Mesela bazı adam tiki uçilik bilen şoğullanırdı, kestim şim. Hammaga kestim şim birse, razmiyem doğru kemiydi misal için. O aladı, onu satamaydı. Çünkü satsayam ne mi boladı? Özünü işi bulma geldiği için arzan satı varadı. Oşan için, o şey kestimleri narxını bergen yaxşı kıymetini. Başka mezhepler Şafii'de de, Şafii mezhebi de kıymetini veriş mümkün olmaz deydi. Özüden veriş gerek. Buğday mı buğdaydan veriş gerek, arpa mı arpadan veriş gerek deydi. Ve biz de, biz de mezhep ayırdı, yok kıymetini verirse böyle olur. Yandı mı soru var? İslami sugurta. Degen gap yok unaqa, lekin at-ta'minu ta'awuni degen narsa bor. Ya'ni o'zaro yordam sug'urtasi. Qana bo'ladi u? Bismillah. Hozir shu yerda 20 ta odam o'tirgan bo'lsak, yoki 30 ta odam har bir oyda yoki har 2 oyda yoki har haftada yig'ilib turamiz, gapga o'xshagan. Ha? Şimdi aytsak ki biz o'zaro o'zimizni ichida imkoniyati bor odam har hafta 100 dollardan tashaylik o'rtaga. 30 kishi bo'lsa qancha bo'ladi? 3000 bo'ladi. Oramizda imkoniyati yo'qlar bor, misol uchun 5 tadir, 10 tadir 2000 bo'ldi. 2000 yig'ib qo'ydik. Endi bu majburiy emas. Majburiy emas, ixtiyoriy bo'ladi. At-ta'minu ta'awuni deydi buni. O'zaro yordam sug'urtasi. Sug'urtada bu yani. Qo'lingizga pul yig'ildi. 10 bin kol, pul buldu. Aramızda kimdir? Oğlunu uylandırmakçı. Kimdir? Uy kurmakçı. Kimdir? Yenge uy amakçı. Kıynar turuttu, arayında da turuttu. Şimdi hemimizden yığılgen pullu uşa balage bir varamız. Bu boladı. Mecburiymez de. Mene şu caiz. Sugurtanın nergi turları caizmez. Mecburi kılıp adamlardan yığıladı. Toyana kılına da kuşka çakıp uyladı. Birinci bergen adam 100 dolar bergen bo'lsa, eng oxiridagi odam go'shti narxidan o'zgarib ketadi, yo qimmat yo kam bo'ladi. Bu joiz emas bu. Joiz emas chunki ribo xavfi bor, to'g'ri tenglik yo'q, keyin majburiy qilib qo'yilgan to'yonalar shuning uchun majburiy bo'lmaslik kerak, ko'ngildan chiqarib bo'lish kerak. Bersa bersin, kutmasin. Kütadigan bo'lsa bermasin. Qani. Ko'pchilik yozib qo'yadilar. Yozib qo'yadi. Bechara ba'zisini farzandi yo'q. U to'lqimaydi umuman. U bergan, u ana 5 ta o'g'li bor. Uni har safar beradi, unga to'lqimaydi bo'ldi. Mana bir o'g'lim bor. U teng bo'lmaydi-da, ko'ngilda qolib ketib qoladi. Maşinçiler, maşinalardan gelip bakıyor. Mesela maşinalardan 3 yıla beri 100 milyona. Şu 100 milyona bak, şuna zakatını mesela şu belgeyle veriyorum. Ya şu 50 yıla mesela 33 milyona kadar olmasa şuna çıkartalım. Endi sarmoyasini hisoblasa bo'ladi lekin. Ustidagi foydasini emas. Alloh bilan. Ha. Masalan 90 million edi sarmoyasi, 10 million foydasi edi. O'sha 90 million uning sarmoyasi edi. Uni hisoblasa bo'ladi zakotiga. Tepadagi 10 millionini olgandan keyin beradi. Kredit olib farzandlarni o'qitadi. Kontrakt qilib. U adamlar zakot bersa bo'ladi. Zakat biriş meselesi kambag'alga berilaveradi. Yo, uni qilayotgan bazı hata narsalari sababli zakotdan uni mahrum qo'yish to'g'ri emas. Endi kredit olib o'qitish degani bu boshqacharoq sal. U boshqacha kredit u. Nomi kredit u. Lekin uni foizi deyarli yo'q. Ba'zan kechib ham boradi. Ta'limga. Davlatni yordami hisoblanadi. Bazı. Bazı şuna kabul edin. Allah'ın
O kredit mi o? 0 faiz bu sen. Kart. O yordam bo'ladi. Demek joyi bersa. Unaqa kimmidir, qaysidir xatosi uchun undan zakotni man qiladigan degan qoida yo'q. Zakotni berilaveradi. Ichgan odamga ham berilaveradi, faqat ichishiga emas. Musulmon bo'lsa bo'ldi. Balki o'shani berib ichishdan qutqarish mumkindir. O'ziga emas, ayoliga berib, bola-chaqalariga kiyim-kechak qildirib berish mumkindir. Mas kelmasin, oralim bo'lsa kreditga. Kredit bankadan kredit olib turib, mas kelmas, mashinadan narsa markab olgan bo'lsa. U odamga kambag'al bo'lsa berilaveradi. Kambag'al degani puli nisobga yetmagan bo'lsa bo'ldi. Mening yurgan mashinasi uni ehtiyoj moli hisoblanadi. Ehtiyoj mol. Agar biz odamlarni qilgan ishini oldin taftish qilib, keyin muomala qilamiz desak, hech kim bilan gaplasha olmaydi. Chunki sittid Alloh taoloni satr qilish sifati bor. O'sha satr qilish sifati bilan ko'p aybimizni bekitib turadi. Agar bekitmasa nima bo'ladi? Aybimiz ko'p. Bunda ichki odamga endi bersa bo'ladimi? Ichishiga emas lekin. Yo'q, masalan biz bir ichgan odamni kofir demaymiz-da. Men musulmonman desa beraveramiz. Lekin musulmonman demasa, men musulmon emasman desa unga bermaymiz lekin. Musulmon bo'lmagan odamga musulmon muhtoj bo'lib turganda berib bo'lmaydi. Hozir shunaqa qilib chiqyapti-yu. O'zi masalan bu Xorazmdan juda katta insonlar chiqqan, katta davlatlarni qurgan, katta davlatlarni qurilishiga asos solgan odamlar chiqqan bu yerdan. Lekin shunaqangi ulug' insonlarning ichida boshqalari ham chiqar ekanda, mana oxirgi paytlarda anaqaga borib olgan ba'zi ateistlar bor. Ana Qudrat Bobojon, Shuhrat Bobojon degan Xorazmni odamlar, lekin Xorazmlik odamlar uni bizdan emas deydi. Ateist odamlar, LGBTni targ'ibot qilib yurgan odamlar. O'shunaqa odamlarga zakot berib bo'lmaydi. Ochiq oydin shunaqangi odamlarga zakot berib bo'lmaydi. Masalan, BBCda ishlaydigan, Ozodlikda ishlaydigan odamlarga zakot berib bo'lmaydi. Xoin odamlar. Xoinga zakot berib bo'lmaydi. Siyosiylashtirib qo'yay, iqtisodni ham. Odam bilan gaplashib o'tirdik. Men dedi, namoz o'qimagan odamni dedi, musulmon deb hisoblamayman dedi. Dinsiz deb hisoblayman dedi. Dinimiz nima deb gapirdi. O endi uni shaxsiy fikrida. Namoz o'qimagan odam, gunoh qilgan odamni kofir deyishlik qiyin masalan. Chunki kufr masalasi insonning qalbidagi, ichidagi narsaga aloqadorda. Bizi mazhab ulamolari taqlidiy iymonni ham iymondan deb sanaydi. Taqlidiy iymon. Uni qo'yavering, namoz o'qimagan emas. Otam musulmon, men musulmon, shuning uchun musulmonman deyapti. Otam musulmon bo'lguncha men ham musulmonman deyapti. U endi la ilaha illalloh haqida, Muhammad Rasululloh haqida, Qur'on haqida, farishtalar haqida qadar umuman ma'lumoti yo'q. Otam musulmon, men musulmonman deyapti. U iymon xavfli iymon. Oxir oqibatda egasini qutqaradimi, yo'qmi? Bu noaniq. Lekin buni oxirigacha surishtirib borish imkoniyati yo'qligi uchun uni ham musulmon deyveramiz. U o'sha jaholat bilan aytib qo'ygan xatolarini biz aytamizki, tushuntirsak, qabul qilsa bo'ldi musulmon. Lekin bilib turib payg'ambarimizni inkor qilsa, bilib turib shunaqangi xiyonat, xoinliklarga qo'l ursa, musulmonlarga qarshi ig'vo qilsa, uni masalasi boshqa. Endi bu hozir ba'zi odamlar chiqqan. Ilgari qadimda birinchi bo'lib islom ummatini ichidan chiqqan toifa bor. Xavorij degan toifa, uni payg'ambar alayhisolatu vasallam ulardan bizni ogohlantirganlar. Ko'p ogohlantirganlar. Shunaqa odamlar chiqadi. Ushunaqa odamlar chiqsa, ularga qarshi jang qilinglar. Ularni Ot va Samudni qirgani singari qiringlar deganlar. Badbaxt odamlar bo'ladi ular. U chiqqan. Birinchi Hazrat Ali davrida chiqqan. Hazrat Ali radhiyallohu anhuga qilich ko'tarishgan. U kishini kofir deyishgan. U kishini bitta xato o'zlari tasavvurdagi xato bilan kofir deyishgan. Keyin o'sha toifani Alloh taolo aqlini olib qo'yadi. Tupoy bo'ladi, tushunmaydi gapga. Qoidani bilmaydi, mavzuni mohiyatini bilmaydi, tagga e'tibor olmaydi. Alloh taolo birinchi ularni aqlini olib qo'yadi. Nimaga? Qur'oni Karimda juda ko'p o'rinlarda afala taqilun, aqlinglarni ishlatmaysizlarmi?
ya ulil albab, hoy aql egalari degan juda ko'p o'rinda. Afala yatadabbarunal Qur'an, Qur'onni tadabbur qilmaysizlarmi? Yoki yatadabbarunal Qur'an, tadabbur qilmaydilarmi? Aqllarini ishlatmaydilarmi? Ana shu toifa aql ishlamaydi. Hozir ham o'shalarning toifasi bor-da. Ajoyib hodisalar. Bittasidan suhbatda telefonda gaplashyapti. Gaplashasini, gaplashib turgan gapini eshitsangiz mutlaqo o'sha odamni qarshisiga dalil bo'lib turibdi. O'ziga mutlaqo zararga dalil bo'lib turibdi. U post qilib qo'yibdi meni foydamga deb. Aqlni olib qo'ysa shunaqa bo'ladi. Bittasi telefon qilyapti, ana Abraham Moshe degani bor. Abu Solih degan bolaga telefon qilibdi. Telefon qilib aytayaptiki, falonchini deyapti, qamalib ketdi. Nimaga uni deyapti? Siz yomonlab post qo'ydingiz deyapti. Desa, uni oldin gaplarini eshitmagansiz-ku deyapti. Meni so'pka, haromi degan. Nimaga endi uni deyapti? Ana u Galiboylarning advokati bor. Marozovmi degan. Kim edi oti? Kim? Marozov. Boshqacha emasmi? O'rusmi? O'rus. Galiboylarning advokati. O'sha haligi Fozil Xo'ja deganing ham advokat bo'lgan. Shuni yozgan ekan. Nimaga unaqa deyapsiz? U ham u advokat uni himoya qilaveradi deyapti. Biz aytayaptiki, "Yo, agar men musulmon bo'lsam, Galiboyi advokati kelib menga advokat bo'laman desa, yo'qol ketman, sen advokat bo'l kerak emasdan" deb aytamanmi? Desa, qarang, gap qarang. O'zbekistonda 31 yilligini munosabati bilan prezident anaqa berdi, mukofot berdi. Shu mukofotlardan bittasini menga berdi. Abror Muxtor Aliyevga mukofot berdi, deyapti. Ha. O'sha Marozovga ham mukofot berdi. Endi ikkalasi ham bir xil bo'lib qoldimi, deyapti. Kallani qarang. Desa u bola aytayaptiki, "Menga qara, Marozov ham deyapti, banan yeydi, Abror aka ham banan yeydi. Hozir ikkalasi galiboy bo'lib qoladimi?" deyapti. U ham buxonka sotib oldi, bu ham buxonka sotib oldi. U ham Toshkentda yashayapti, bu ham Toshkentda yashayapti. Mezoning to'g'ri kelmaydi desa, "Yo'q" deyapti, "Mana shu meniki to'g'ri keladi. Shuni post qilib qo'yibdi, meni gapim to'g'ri" deb. Bu umuman unga qarshisiga hujjat bo'lib turibdi. Bittan nimani misol keltiryapman, ularning nomi, kimligi muhim emas-da. O'sha namoz o'qimaganini kofir deydigan, o'zidan boshqani hammani musulmon emas deydigan odamlarni juda ko'pchiligida aql to'g'ri ishlamaydi. Biz naqlga ergashamiz deydi-yu, naqlni ham to'g'ri tasavvur qilmaydi. Nimaligi haqida, matnning ma'nosi nimaligini tushunmaydi. Bir odamni kofir deyish juda ham xavfli. Juda ham. Ibn Nujaym aytgan, Misriy, Hanafiy mazhabida bo'lgan katta allomalardan. Men ta'vili ehtimoli bor ixtiloflarni birortasiga kufr hukmini bermayman degan. Qo'rqaman degan. Chunki bilmaymanki, ta'vili bo'lishi mumkin. Masalan, Shukrullo domlani. Ha? Shukrullo domla aytdiki, nima dedi? Subhanallohga go'sh bermaydi dedi. Ha? Qur'on o'qigiz, hamma Qur'on o'qiydigan bo'lsa gado bo'lamiz dedi. Ha? Shu gapi zohiran qarasangiz kufrga o'xshayapti. Lekin ta'vil qilsa bo'ladimi? O'zidan so'rasangiz nima deydi? O'zidan so'rasangiz. Aytadiki, "Men Qur'on o'qishga qarshi emasman. Subhanallohga qarshi emasman. Lekin shuni bahona qilib turib tibbiyotni o'qimaslik, men Qur'on o'qiyapman-ku deb boshqa fanlarni o'qimaslik bizni jamiyatni orqaga tortadi." To'g'ri aytyapti o'zi. Ta'vili gap to'g'ri gap. Biroz qo'pol gapirib yuboribman deb o'zi ham chiqib aytyapti. Lekin ta'vil qilsa bo'ladigan gapni hukm qilmaslik kerak. Chunki Hazrat Umardan sahih rivoyat bor. U kishi aytganlarki, "Idroul hudud bi shubuhat" deganlar. Shubhali bo'lgan gaplarga had joriy qilmanglar. Jazo bermanglar. Jazo qo'llamanglar. Bir odamni kofir deyish jazo bu. Bu ehtimoli boshqa gap bo'lishi mumkin ular. O'zidan so'rash kerak hali. Ibn Sinoni kofir deyishgan. Ibn Sino nima degan? "Agar men kofir bo'lsam, dunyoda musulmon yo'q ekan" degan. Bir dona musulmon bo'lsa, o'sha menman degan o'zi. Ha, gaplarining ehtimoli bor. Bu ma'noga ham tortishi mumkin, o'maga ham tortishi mumkin. Namoz o'qimagan odamni nima uchun o'qimayotganligini tekshirish kerak. Laboratoriyada. Oddiy ko'chadagi odam tekshirolmaydi uni. Lupada tekshirish kerak. Unda ham ko'rib bo'lmaydi. O'shuning uchun nima deyiladi? "Musulmonman" deyapti, "Musulmonman" deyiladi. Lekin namoz
farz emas. Namoz bekor narsa. Eskilik desin, kofir bo'ladi. Namoz o'qiyotgan bo'lsang. Masalan, aroq ichyapti bir kishi. Endi aroq haromu men shu baloga mubtalo bo'lib qoldim, tavba qilaman desa musulmon shu odam. Bir odam aroq ichmayapti-yu, ya aroq halol desa kofir bo'ladi. Chunki unda e'tiqod masalasi bor. Amaldan ichkaridagi qalbiy e'tiqod bor. O'shaning uchun bu sal xavfliroq masala, o'shaqa degan odamlarga yo nasihat qilish kerak, yoki uzoqlash kerak. Chunki ularni haligi aqlidan Alloh taolo urib qo'ygan joyi bor. Endi u fatvo sifatida qarasa bo'ladi uni, lekin joiz. Fatvo sifatida masalan boshqa odam muhtoj bo'lib turibdi. Unga bersangiz, uni olib turib ichish ehtimoli bor. Unda bermaganingiz afzal. Lekin mol, mulk, shunga o'xshagan narsalarning tasarrufida siz sizga muhtoj bo'lib turgan odamga da'vat qilish fursatingiz bo'lsa, o'sha da'vat uchun foydalansangiz bo'ladi. Chunki Qur'onda muallafatu qulub uchun insonlarning qalbini ulfat qilish uchun zakotdan berish joiz degan Alloh taolo. U kofir bo'lsa ham, u ichganini qo'ying, ani kofir. Lekin musulmonchilikka moyil bo'lib turibdi. Musulmonchilikni o'rganib qiziqib turibdi. Unga zakotdan bersangiz, biroz mehrini qozonasiz. O'shunaqa paytda zakot bersa bo'ladi unga. U vaziyatga qaraydigan holat. Tushunarlimi? Çoğulsun. 8.5. 35. Ben şu nakıbına evvel bittim. Ben galiba bu tuğuyen ben. Ben ayrılmaz. Bu yalgan bahane. Şunlar. O'g'ri ham shunaqa deyapti. Man o'zi o'g'ri bo'lib tug'ilganman. Zalatoy rukaman deyapti. Kasallik deyishadi. Yo'q, unaqa emas. U kasallik emas. Kasallik bo'lganda edi. Qur'oni Karimda Lut alayhissalotu vasallamning qavmiga Lutni xitobi bor. Ata'tunar rijala shahvatan min dunin nisa. Ata'tunar rijala min dunin nisa shahvatan min dunin nisa. Ayollarga emas. Erkaklarga borasizlarmi? Bu ishni sizlardan oldin hech kim qilmagan edi-ku, deydi. Payg'ambarning gapi bu. Lut qavmidan oldin bu ishni hech kim qilmaganmi? Demak, u nasldan naslga o'tadigan narsa emas. Bo'lmasa u tepadan bo'lish kerak edi. Bu nimadan iborat? Bu faqat va faqat kayf saponi orqasidan quvishdan iborat. Noto'g'ri hayot tarzidan iborat. Allohdan qo'rqmaslik kayf saponi oxiriga yetib boraman deyishni oqibati bu. Chuqurga tushish bu. Masalan, ichib kayf qilganlar borib-borib chekibga o'tadi, hidlashga o'tadi, ukolga o'tadi. Hamma narsasi bor buni hozir. Oxiriga yetib borib bo'lmayapti. Ana shu narsani quvib-quvib turib, hech bir narsadan kayf qilmay qo'yadi. Keyin buni ham bir ko'ray deydi-da. Bu o'sha harom xarish yashashning oqibati xolos. Endi o'zini oqlash uchun nima deydi? Mening qalbim pok deb qo'yadi. Qalbingni pokligi hayotda ko'rinish kerak-da. Kecha ko'rdim BBC nima bugun qo'ydimi? BBC o'zbek xizmati Qatardagi futbol anaqasi bo'yicha g'ami tashvishi LGBT. Yuzini bijir-bijir qilib qo'yib bitta balani gapini olyapti. Men LGBT man deyapti. U Qatardagi futbolda bizga qarshi anaqa bo'ladi. Biz o'zimiz xavfdamiz deyapti. Yevropadan bitta qizni olyapti. Men deydi shuning tarafdoriman. BBC o'zbek Qatardagi futbol bir chekkada qolib ketib LGBTlarni himoya qilib yuribdi. Butun boshli kompaniya buni harakatida, butun boshli kompaniya. O'zlarini shu kompaniyani yuritayotgan odamlar o'zlarini ichida qattiq taqiqlaydi buni. Boshqalar shunaqa bo'lish kerak. Masalan, ikkita erkak nikohlansa, bitta hayotda yashasa, hech kim indamasa, ulardan jamiyat uchun umuman meros qolmaydi. Zimbabveda ikkitasini qo'lga olib qamab qo'yishgan ekan. Ikkita erkakni.
Kamap koy deyik, nima qilaylik desa, farzand ko'rsa qo'yib yuborarsiz degan ekan. Ko'rmaydiki ular. Maqsad shunaqa millatni qirish, yo'qotib yuborish. Qirilib ketsa, hamma shunaqa bo'lib ketsa, hamma joyga atalib shuni targ'ib qilishadi. Qirilib yo'q bo'lib ketsa, o'sha 6 milliard sistemasi bor. 6 milliard dunyoda qolsa, qolgan 7 ha 8 milliard bo'ldik. 7 milliard odam yo'q bo'lib ketsa, ularning nasibi. Bu xatarli harakat. Juda ham xatarli harakat. Buni siyosiy qo'llovi bor. Hech qanaqangi insonparvarlik jihati yo'q. Inson sof tabiat buni qabul qilmaydi. Sof tabiat qabul qilmaydi uni. Bu kasallik man deyish bahona. O'g'rilarning gapiga o'xshaydi. Endi Xudoda qadarda bor deydi, o'g'irlik qildim deydi. Yo'q. Sen tanlading, Alloh yaratib berdi. Tanlaganiga javob berasan. Alloh taolo odil degan sifati bor. Alloh taoloni biz bilgan, payg'ambar alayhi sallatu vasallam sanab bergan 99 ta asmoi husno sifati bor. O'sha sifatlarni o'rganib chiqsangiz, hamma sifatlar bilan mukammal sifatlangan zotda shu sifatlarning ichida bittasi odil zot. Adil sifati bor. Qachon adolatli bo'ladi desa, har bitta narsaga adolat bilan yondoshganda adolatli bo'ladi. O'sha adolat sifatiga kiradi, siz nimani xohlasangiz, o'shani sizga yo'lingizni ochib berishlikka adolat. Siz dunyo qonunlariga amal qilib, harakat qilsangiz, sizni yo'lingizni ochib berish kerak, adolatli zot. Siz mu'minmisiz, musulmonmisiz, kofirmi, kofir, munofiqmi, harakatni ochaveradi. Ochib beraveradi. Sabablarini topyapti-da chunki. Alloh taolo sabablarini aytib qo'ydi, qidir dedi, izla dedi, men ochib beraveraman dedi. O'g'ri harakat qilsa, u ham Alloh deb harakat qilishini qiladi. Uni ham bir qo'lga tushmaydi, ikki qo'lga tushmaydi. Alloh taolo kechirib turadi. U ham ana elga bitayam. Harakat qilguncha yo'lni ochmaydi deyapti, lekin javob beradi, undan rozi emas. Uni yaxshi ko'rmaydi, undan qaytarib qo'ygan. Ko'pchilik Allohni yaxshi tanimaydi. Allohni odamga o'xshatadi odamlar. Alloh odam emas. Alloh taolo butun borliqni yaratgan zot, qonunlarga bo'ysunmaydi. Butun qonunlarni o'zi qo'ygan zot. Bu xohladi, xohladi, ol qaytargan bunda. Bu noto'g'ri dedi. O'zi ham bilardi. Bu odamni o'sha odamni o'zi. Lekin harakat qildimi? Jazosi bor. Masalan, Xorit bilan Morut degan ikkita farishta yerga tushgan. Sulaymon alayhissalom davrida. Sulaymon alayhissalom davrlarida jinlar insonlarga hujum qilgan. Bunaqa shunaqa fursat bo'lgan. O'sha vaziyatda jinlarga qarshi Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga uzuk beradi. O'sha uzugini hikmati bilan jin, shaytonlar Sulaymon alayhissalomga bo'ysunardi. Shaytonni bog'lab qo'ygandilar hattoki. Keyin ularga qarshi o'sha payg'ambarlik risolati bilan ularga ham da'vat qildilar. Ularni ham ishlatganlarida atrofida yurgan ba'zi odamlar Sulaymonga qarshi yurishdi. Ya bu sehr qilyapti. Jinlarning ustidan sehr ish qilyapti, undan-mundan degan. Shunda Alloh taolo sehr bilan mu'jizani, sehr bilan sehrgarga berilgan qobiliyat bilan payg'ambarga berilgan mu'jizani farqini ko'rsatish uchun osmondan ikkita farishtani tushirgan. Xorut va Morut. Ular tushib sehrni nimaligini ko'rsatgan. Mana bu sehr, buni qilsa bo'ladi, o'rgansa bo'ladi, xohlasang o'rgataman degan. Lekin fala takfur degan. O'rganaman degan odamga o'rganma demagan, kofir bo'lma degan, kufr keltirma degan. Sehr bilan shug'ullanish kufr keltiradi. Xohlasang sehr bilan shug'ullanib jinlarni chaqirib boylab olib, men ham tasavvur qilishim mumkin, lekin buni oqibati kufr. Harakat qilgan odam qiladi. Lekin javob beradi. Dunyoda ham, oxiratda ham. Dunyoda jinni bo'ladi, oxiratda jahannamga ketadi. U bilan shug'ullansangiz beraveradi, chunki qonun shuni, qonuniyat shunaqa. Zino qilsa ham farzand tug'iladi-yu. Zino qildi bu, farzand ne'mat edi. Zino qilganga farzand bermayman demaydi Alloh taolo. Nimaga? Odil zot. Beraveradi, lekin zino qilgan javob beradi. Zinodan tug'ilgan bola javob bermaydi. Uni aybi yo'q. Qadarda Alloh taolo uni dunyoga kelishini xohladi, kelaveradi. Lekin zino qilganligi uchun odam javob beradi. O'g'irlik qildi, mana qala aytib qoladi. Zolim zulm qilib birovlarning pulini olib mazza qilib yashab yuribdi dedi. O, mazza qilib yashab qancha yashaydi? Qancha yashaydi? 100 yilga bormayapti odam.
80 bin dolarlık su var. 1 litre su. 80 bin dolar duruyor. 80 bin dolar. Bütün çeske verildi. 1 litre su. Şunu içip yaşayan adamlar var. Biçirir, oraya 100 gram kirli yaptı. Umur işe umur. Lekin kıyan işinizde, tallavınızda cevap veresin. Erkek bulup tuğuluşumuz kadar, erkek bulup yaşayıp kalışımız karar. Bizi kararımız. Sağlam tene bilen tuğuluş kadar, onu kesel kılış kararımız biz. Onu saklap kılış bizi karar. Kim bilen nikahlanışımız kadar, onu yakşı aile kılıp üşüleyip geçiş kararımız, bizi kararımız. Kaysi millette tuğuluşumuz kadar, o şey milletini yoruk yüzlü insanı buluş, bizi kararımız. Kararlardan soralımız, kadardanmaz. Sağlam tuğulgenimiz, tuğulgen bari galiboy bu miydi? Kiyin talla okuladı, karar kıladı şu. O şey kararına cevap verir. Bizi aldamasın onu. Biz aldamadıken ahma olmasınız. Hop. Şu damla sefer hakkından bir anızaklık verdiğiniz ki bu adam sen mesela pol bakarsa pol günde bol bakar dedi. Mesela rukiyacı bu o sana bir sorular bitip gitseyiz. Rukiye uzu bol narsa. Kop yapardık bu narsa kopayıp gitti de ben kopaya geldiğini illetini yemettim. Rukiye, sihir, dam solish kasb bo'lib, odamlar buni alohida ofislarni qilib olib, odamlarni shotga chaqirib shunaqangi ish qilishligi qachon rivojlanadi desa, tibbiyot o'lgan jamiyatda. Chunki odamlar tibbiyot, tibbiy madaniyati yo'q, borib tibbiy sohada mutaxassisga uchramaydi, nima qiladi? Chiqmagan jondan umid, arzonroq bitadi, borib dam soldiradi. Dam solishni eng afzali bor dam solish. O'zingizga o'zingiz dam solishingiz. Payg'ambar alayhissalom o'zlariga dam solardilar. Ixlos surasi, Falaq, Nos surasini o'qib, qo'llariga suflab, shu nafaslari tekkan qo'llari bilan yuzlari, badanlari, qo'llari yetgan joygacha silardilar. Bor. Boshqa kimlargadir dam solganlari bor. Sahobalarni dam solib qilganlari bor. Bor bu. Lekin kasal bo'lgan odamga payg'ambar alayhissalom borib o tuyani suti bilan bavlidan tayyorlangan doridan ichlaring deb buyurganlar. Dam solib tuzatib qo'ymaganlar. Kasal bo'lgan odamlarni Uhudda kasal bo'lib yaralangan odamlarni davolaganlar. Davolashlikni, bog'lashlikni, uni pirovaska qilishlikni buyurganlar. Dam solishmas. Bizga Rasulullohning amallari sunnat hisoblanadi. Biz tibbiyotni o'qishimiz kerak. Hadislari bor. Likulli da'in dawa'un deganlar. Har qanday kasallikka davo bor. Illa haram deganlar, qarilikning davosi yo'q, yoki o'limning davosi yo'q. Bu hadis nimani bildiradi? Ilohiy ta'limotni qaray. Hozir eng rivojlangan tibbiyot nima deyapti? Rakni davosi yo'q deyapti, to'g'rimi? Eng rivojlangan tibbiyot aytayapti. Rakni davosi yo'q deyapti. Yoki spitni davosi yo'q deyapti. To'g'rimi? Rasululloh aytayaptilar, hamma kasallikning davosi bor. Demak, tabib qobiliyati bor odam aytish kerakki, Rasulullohga iymon keltirganman men. Rasululloh yolg'on gapirishi mumkin emas. Demak, rakni davosi bor deb harakat qilgan Ibn Sino. Birinchi bo'lib qon aylanishligini Ibn Sino kashf qilgan. Qon aylanish sistemasini. Nima u desa, masalan, oyog'ingizdan qon olib, bo'yningizdan quyadi, qon aylantiradi. O'sha qanaqadir vitaminni qo'shib aylantiradi qonni. Hijoma masalan. Yo, boshqacha bu tibbiyot uslubi. Hijoma ham shuni bir turga kiradi. Qon aylantirish qanaqadir uslubi bor, buni shu Ibn Sino qilgan. Arablarda bir ajoyib bir latoifni aytibdi-da, yozibdi bir joyda. İnsanların kan aylanışlık sistemesini topken
şunu kuyuş meselesini oylab topgan birinchi musulmonlarning ajdodlari, lekin uni avlodlari eng ko'p qon to'kiyapti deyapti. Sifrni nolni, nolni fanga kirgizgan Xorazmiy. Abu Musa Xorazmiy. Musulmonlarning ajdodlari nolni fanga kirgizdi, uni avlodlari o'sha nolda o'tirib talayapti. Ajoyib latoif qarang, haqiqatda noldan ko'tarilamayapmiz. U bizning ajdodlar buni topib biz o'shanda ichida o'tirishimiz uchun qilgani yo'q uni. Sehr, dam solish bu tibbiyotni mutlaqini ifoda qilmaydi. Sehr bo'lishi mumkin, har xil holat bo'lishi mumkin. Lekin tibbiyot siz u bilan shug'ullanish to'g'ri emas. Kim dam solishlik bilan, ruqiyya bilan shug'ullanib kasb qilib olgan bo'lsa, uni oldiga borib dam soldirish joiz emas. Nimaga? Chunki u kasb qilib olgan. Kasb qilganligi uchun ixlos bilan dam sola olmaydi. Qo'lingizga qarab turadi, qancha berarkin deydi yoki oldindan pul aytadi. Pulga dam solgan odamni dam ta'sir qilmaydi. Chunki dam solishlik ibodat. Qur'on o'qib dam soladimi? İbadat o. İbadat ki pulağı bu mıydı? İki rekat namazı kıyamdan ki imamdan pul sarış ki hakkım yok yani. İmam kapı pul sarasa mı? 50 bin pul birin demek ki iki rekat okudun mu? Peşinde tur rekat mı oldu? 100 bin birası desem. O namaz ne kanaka namazı? Pulga okul yapken namazı. İhtilaf var. Sihir var. Hala ettik biz. O küfri amel o. Ta'sir qilish qilmasligi Allohning izni bilangina ta'sir qiladi. Iymoningiz mustahkam bo'lsa, u jinlar u yerda tursin, o katta shayton bor, qochadi sizdan. Bir marta ozon ayting, uyingizda bir marta ozon ayting, shayton yel chiqarib qochadi degan hadis bor. Yel chiqarib qochadi. Ozon ovozi to'xtashi bilan qaytib keladi. Ozon aytsangiz qochadi. Undan uzoq yuraverish kerak. Undan ko'ra o'sha sohani aytdim men zakotda. Tabiblarga pul tikishimiz kerak. Tabiblarni rivojlantirmaganimizcha sehr haqidagi savol tugamaydi. Jin kirib qolsa qanaqa bo'ladi? Jin kirmaydi. Yo'q, kirib qolsa. Kirmaydi. Yo, sizga shunaqa ko'ringan. Jinni ko'rmagansizki? Kirmaydi, juda gapirib turibdi. U gapirgan odam o'zi. Uni anaqa deyiladi. Ruhiy holatda u. Ha, ruhiy holat. Psixiski ruhiy holat u. Ruhiy holat. Jin kirdi, men jin gapiryapti dedi. Imom Shofiy aytganlar, kim jin bilan gaplashyapman desa guvohlik qabul emas. Qabul bo'lmaydi. Ey, endi shunaqa bo'laveradi, u istidroj bo'lishi mumkin. Keyin qiziqligi faqat musulmonlarning boshiga tashvish. Xofirga kirmaydi, bir Ivanga jin kirganini ko'rganim yo'q men hali. Öldürüp çünkü. Yalan ya. Cemiyette inançsızlık tohumlarını ekedi bile. İnançsızlık, o şu falancı değildi, pistancı değildi, falancı da benim gümanım var değildi. O inançı ki puturiyet kazadı. Ben bunu yapını köp yapırdım. Aslında cin kirdi, cinli çıkarış gereğiydi gen sisteme cherkovda boshlagan. Salpchilar bor, u katolik cherkovi. Papa boshlagan bu ishni. Inkvizatorlar bo'lgan. Ha, inkvizatorlar. Qachon bo'lgan ular? 1180-yillarda chiqqan bular. 1180-yillarda. 1850-yilgacha davom etgan inkvizatorlar. Yevropaga borgan odam, Ispaniyaga borgan odamlarga aytinglar, kirishsin. Ularni shunaqangi joylari bor, odamni qiynash uchun apparat ishlab chiqarishgan. Franz Kafka'na qiynoq mashinasi degan asari bor. Kim o'qigan? Bir odamni qiynab o'ldirish, qiynab azoblash, tez o'lib qolmaslik kerak-da. Ko'proq qiynalish kerak. Shu ko'proq qiynalsa ichidagi jin chiqib ketadi deyishgan. Tushundingizmi? Shunaqa qilib qiynab o'ldirishgan. Siyosatga qarshi, siyosatga yoqmagan odamlarni. Senga jin kiribdi. Senga yaxshilik qilamiz. Senga jin kiribdi degan gapni bo'yniga yuklashgandan keyin odam qutulmagan, o'lib ham qutulmagan.
Bu sistemi öldü Avrupa'da, çirkov kuladı. Şimdi uşanı sekeyen bizge tıkışı yaptı. Müslüman şeyde yok ona. Müslümanlar cin kırdı, sihir buldu, bilen yürümeydi. Bir tuş köpeyip gitti. Koçada fakat tuş tabirleri kitabı satıladı. Fakat ne demek? Hemen tuş kuladı. İslam ümmeti okulağı yatken ümmetmez. Uygun iş gereği. Tuşkuru vermezlik gereği. Real hayatta yürüyüş gereği. Biz manaş narsan o'rgatishimiz kerak. U narsalarni kim targ'ib qilib yurgan bo'lsa, ummatni oyog'iga osilib olib, orqaga tortayapti. Qani, bismillah. Suhbat tugatamiz bo'lmasa, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.